Bugun haqiqatda ta'limga e'tibor, bilimni qadrlash, ustozni ulug'lash o'z samarasi va mevasini bermoqda. Buni 2022-2023 o'quv yili davomida nufuzli va mintaqaviy xalqaro fan olimpiadalarida g'oliblikni qo'lga kiritgan o'quvchilar va ularning ustozlarini taqdirlash marosimi misolida ham ko'rishimiz mumkin. Albatta, o'qib, izlanib, mamlakatimizni dunyo miqyosida tanitayotgan, vatanimiz sharafini munosib himoya qilayotgan yigit-qizlarimiz O'zbekistonning oltin fondi. Bugungi kunimiz qahramonlari. Ular esa har qanday e'tibor va rag'batga munosib. Shu maqsadda maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi tomonidan taqdirlash marosimi tashkil etildi. Mana hozirgi paytda mana o'qituvchilarimizni ham mablag'lar olishi va e'tibor bersangiz, ba'zi bir o'qituvchilarimiz bir nechta o'qituvchini o'quvchilarini evaziga yoki bitta o'quvchining bir nechta olimpiadadagi muvaffaqiyati tufayli takror pul mablag'lari olyaptiki, bu yerda mana ayrim o'qituvchilar 200-300 millionga yaqin mablag'ni olyapti. Bu haqiqatda tarixiy voqealar, bunday o'zgarishlar ham yurtimizdagi ilm fanga maktab ta'limiga bo'lgan e'tiborni davlatimiz rahbari tomonidan boshlab berilgan islohotlarni bir davomi va mevasi deb qabul qilsak, menimcha bir to'g'ri va ayni muddao bo'ladi. Biz mana shu yerda hozir ishtirok etayotgan o'quvchilarni keyingi faoliyatlari, ya'ni quyi sinf o'quvchilarini biz tizimli ravishda keyingi olimpiadalarga ham tayyorgarlik ko'rishini, saralashlarda ishtirok etishini kuzatib borish mexanizmi tashkil qilingan vazirlikda. Tadbirda ta'kidlanganidek, intellektual jihatdan jahonning eng kuchlilarini birlashtiradigan xalqaro va mintaqaviy olimpiadalarda o'zbek yoshlarining erishayotgan yutuqlari salmog'i yildan yilga ortib boryapti. Masalan, 2022 yilda nufuzli xalqaro olimpiadalarda yigit-qizlarimiz 6 ta medalni qo'lga kiritgan bo'lsa, joriy o'quv yilida Yaponiya, Birlashgan Arab Amirliklari, Shvetsariya, Vengriya davlatlarida bo'lib o'tgan olimpiadalarda 2 ta oltin, 1 ta kumush va 10 ta bronza, jami 13 ta medallar qo'lga kiritildi. Mintaqaviy xalqaro olimpiadalarda ham natijalar quvonarli. Jumladan, joriy yilda o'quvchilarimiz tomonidan 6 ta oltin, 23 ta kumush va 23 ta bronza, jami 52 ta medallar qo'lga kiritilgan. Olimpiada g'oliblari va ularning o'qituvchilari pul mukofotlari bilan taqdirlandi. Juda katta baxt har bitta ota-ona uchun, ustozlar uchun, xalqimiz uchun. Mana prezidentimizni tashabbuslari bilan mana bugun o'quvchilarni, ustozlarni mukofotlash marosimi bo'lyapti. Kelajakda keyingi chiqadigan, unib chiqadigan yoshlarga bir katta motivatsiya bo'ladi deb o'ylayman. Nufuzli xalqaro olimpiadalardagi birinchi medalim va undan tashqari mintaqaviy xalqaro olimpiadalardagi 4-chi medalim hisoblanadi. Biz mahalliy trenerlarimiz bilan juda ham kuchli O'zbekiston terma jamoasi juda kuchli tayyorlandik va hammamiz 4 kishi qatnashganmiz, hammamiz medallar bilan qaytdik. Bunaqa natija hozir yildan yilga o'sib bormoqda. Shunaqa pul mukofotlari biz yoshlarga juda ham katta motivatsiya bo'ladi.